qisqa va lo'nda. OP ni inheritance ustuni. Inheritance yordamida biz klasslarning orasida ajdod-avlod aloqalarini yo'lga qo'yamiz. Buning natijasida ajdod klassida e'lon qilingan metod va xossalarni avlod klasslari meros qilib oladi va bu bilan biz bitta funksionallikka ega bo'lgan kodni takrorlamaslikka erishamiz. Ya'ni bitta kodni qayta ishlatamiz. Bunga misol sifatida AutoUlov klassini oladigan bo'lsak, AutoUlov bu ajdod klassi deb e'lon qilamiz va unda drive degan metodni, ya'ni harakatlanish degan metodni e'lon qilamiz. Undan keyin uni avlodlari sifatida, masalan, yengil avtomashina, yuk mashinasi hamda mototsikl degan klasslarni e'lon qilsak, ular o'sha AutoUlov klassini avlodlari bo'ladi. Shunda avtomatik tarzda uchala klassimiz AutoUlovdagi drive metodini meros qilib olishadi. Va agar yuqoridagi klassda drive metodini implementatsiya qilsak, bu quyidagi 3 ta klassda ularni implementatsiyasini yozishimiz shart bo'lmaydi. Bu bilan biz bitta kodni takrorlamaslikni yo'lga qo'ygan bo'lamiz.